Her kanday mesele bu içi, gaplaşıp olalımız. Oladı mı? Bazı işlemesi haydi uçuladı, neme ayıp. Ulayan bilerekken, hamasi gücü itilgen. 5 milyon kevatı de, hadımın nisbatan 131. madde çarşı 2 bilan cinayet işi kozgatı vardı. Şu hadımdan kutulgen, en afzal yolu. Ben tarikat var ama, degen video hiç katta yok. Uşanaka hadımlardan, öteki vazgeçe, safları tozalagan yakışmaz mı? Uşanaka sebep oladı mı? Yakında ben şu narsani guvohi bo'ldim. Jarimani birinchi to'laysan, keyin olib chiqib ketasan degan noqonuniy talablarni qo'yishdi. Psixologga borish madaniyat shakllanmagan umuman. E'tirozlar, takliflar tushgan, profilaktika inspektorlarining ayrimlari mahalla raisiga bo'ysunmaydi. Konkretni fakti bilan bersangiz, bu narsaga biz huquqiy baho beramiz. Ey, deydi anutni tosh bo'roq tashlashdi mani. Tizimda xodimlar o'z joniga qasd qilish bilan bog'liq. Tushundimman sizni. Bo'ldi, siz tashlab bering, buni o'sha tegishli tartibda ko'rib chiqamiz, hech qanaqa muammo yo'q menimcha bo'ldi. Marhamat, kimda nima savollar bor? Bersanglar. Bu misol uchun hozirgi tadbirimiz bu matbuot anjumani emas. Bu briefing emas. Bu ochiq muloqot. Shuning uchun bemalol qanaqa savolingiz bo'lsa, nima bo'lsa, gaplashib olishimiz mumkin. Kunus nashridan Jamshidni yozibman. Avvalo tadbir uchun rahmat. So'nggi paytda profilaktika inspektorlarini bilan bog'liq voqealar biz tomonimizdan keng yoritilib kelinyapti. Bungacha deylik Quva va Namangandagi voqealar yoritgan bo'lsak, keyin shundan keyin bir qancha xodimlar o'zini ismini sir saqlagan holda ochiqlamasligimizni so'ragan holda bizga murojaat qilishdi va tegishli ma'lumotlarni yuborib turishdi va bu davom etyapti. Shuning uchun so'zimni avvalda aytmoqchimanki, ketma-ket chiqayotgan materiallar bu ichki ishlar organlariga hech qanday g'arazimiz borligini bildirmaydi. Buni juda yaxshi bilasiz, siz murojaat bor, o'rganyapsiz. Lekin afsuski, mana oxirgi yangi yo'lda uchastkovoylardan kuniga 2 tadan fuqaroni jarimaga tortish talab qilinmoqda degan materialimizdan keyin bildirilgan rasmiy munosabat shu tekshirilayotganini ma'lum qilamiz deyilgan. Bu juda yaxshi. Olqishlaymiz bu ochiqlikni. Lekin undan keyingi gaplar deylik, bu borada ijtimoiy tarmoq faollaridan kelib tushayotgan murojaatlarni bir tomonlama yoki bo'rttirib yoritish tajribasiga chek qo'yishlarini so'raymiz deyilgan. Bu endi bizga nisbatan aytilganmi, shuning uchun tushunolmadik. Masalan, biz shu jarayonda yangi yildagi holat bo'yicha qo'limizda rasmiy ma'lumotlar borligiga tayanib ma'lumot bergandik. Ya'ni biz bir yoqlama bo'lib qolganmizmi shu vaziyatda, shuning uchun tushunolganimiz yo'q. Sal bu rasmiy munosabati toni boshqacharoq chiqdi. Keyin agar shunaqa nopok xodimlar va shu lavozimni suiiste'mol qiladigan xodimlarni qaydigan bo'lsa, tizimda bundaylarga joy yo'q. U zudlik bilan bunga chora ko'riladi va tizimdan chetlashtiriladi deyildi. Aslida mehnatlaringiz juda mashaqqatli. Buni bir necha marta aytganman. Deylik, karantin davrida ko'rdik. Tik oyoqda xizmat qilishdi xodimlar. Shunday paytda deylik, o'zbekcha aytadigan bo'lsak, podani bir-ikkita tiraqi uzoq bulg'aydi degandek, o'shanaqa xodimlardan qaytaga voz kechib, saflarni tozalagan yaxshi emasmi? Uni himoya qilib, yo'q, bunday emas deb qas qo'shlagandan ko'ra. Ko'pincha qas qo'shlashni ko'rgandek bo'lamiz-da munosabatlarda boshqalarda. Juda to'g'ri aytdingiz, rahmat. Jamshid aka, sizlar ham ancha yildan, faqatdan ancha yildan beri ishlaymiz. Nima masala bo'lsa, har doim chiqib so'raysiz, gap bo'lishi mumkin emas, sizga anaqasi yo'q. To'g'ri aytasiz, bizda hozir ichki ishlar organlarida bu aniq siyosat. Xodimni yonini olgandan ko'ra, bu butun tizimni ertaga sharmanda qilgandan ko'ra, shu xodimdan qutulgan eng afzal yo'li. Chunki bitta xato qilgan xodim, bilib turib xato qilgan xodim ertaga baribir yana shu xatoni qiladi. U tizimni sharmanda qiladi. Shuning uchun undan qutulgan yaxshi bu tizimdagi hozirgi vaqt olib borayotgan to'g'ri siyosat. Ya'ni izohlarda yozgandek, qarg'a qarg'aning ko'zini cho'qimaydi deyishadi-ku, unaqa siyosat yuritilmayapti hozir, to'g'rimi? Yo'q, u unaqa bo'lishi ham mumkin emas, chunki tizimni imijini oshirish uchun ertangi haqiqatdan xalqparvar o'sha davlat rahbari, rahbariyatimiz qo'yayotgan talablarga javob berish uchun ichki ishlar organlari xodimi saviyali, o'zini gapiga javob beradigan, qilgan ishiga javob beradigan va umuman o'zi ko'ngildan xalqparvar xodim bo'lishi kerak. Bu kelajakda
ichki ishlar organ xodimi shunday bo'lishi kerak. Shuning uchun agarda xodimni o'zi huquqbuzarlik qilyapti, noqonuniy harakat qilyapti, undan faqatgina qutulish orqali biz tizimni tozalaymiz. Buning uchun birinchi navbatda sizlarga rahmat. Sizlarga bu ijtimoiy o'sha internet yangiliklari haqiqatan mana sizlar obyektiv chiqarishga harakat qilasiz. Hamma narsani ijtimoiy tarmoq faollariga hammasiga rahmat, chunki bizani o'zimizni haqiqatan butun tizimdagi xodimni poylab yurishi, ular nima ish qilayotganini, qanday noqonuniy harakat qilayotganini imkoniyatimiz yo'q. Har bir ichki ishlar organlari faoliyati bilan bog'liq bo'lgan holat chiqishi bilan anaqa orqali ijtimoiy tarmoqda albatta bu holat o'rganiladi. Bizda o'z xavfsizlik, shaxsiy xavfsizlik xizmatimiz bor. Ular barcha holatni o'rganib, rahbariyatga shu holat bo'yicha ma'lumotnoma kiritishadi. Va albatta shu xodimga nisbatan huquqiy chora ko'riladi. Bundan sizlar anaqa qilmasangiz ham bo'ladi, chunki bu bizani o'zimizni manfaatimizda. Endi alohida profilaktika inspektorlari keladigan bo'lsa. Hozirgi paytda uni ham aniq aytaman. Agarda sizlar shunaqa faktni aniqlasangiz, bizga agarda beradigan bo'lsangiz, biz albatta ularga nisbatan chora ko'ramiz. Bironta hududda, bironta joyda majburiy yuklama qo'yish holati to'liq barham berilgan, to'liq. Bu rahbarni o'zini topshirig'i va har bir aniq biladi buni joyida. Lekin bizga xodimlarni o'zi jo'natyapti ku mana. Mana endi oxirgi paytda nimani ko'ryapmiz? Mana oxirgi 3 ta holatda ham. Xodimlar o'zini harakatini bekitish maqsadida turli xil bo'xtonlarni yodirish boshladi. Buni men o'sha tashkilotga qilib berdim, ko'rdingiz uni. Rahbar bilan gaplashsiz, haqiqatan shunaqaligini ko'rdingiz. Shu shunaqa bo'yotgan. Endi yana bitta holat bor. Inson omilini hech qayerdan ba'bir olib tashlash mumkin emas. Mana misol uchun bitta profilaktika inspektori hudud. U yerda 4 ta quyib sotuvchi shoxobchasi bor misol uchun spirtli ichimliklar, ha? Mana kechasi 11 gacha ishlaydi. Uni hududi misol uchun 50 dan oshiq spirtli ichimlikka ruju qo'ygan hisobdagi shaxslari bor, oilaviy janjal qiladi boshqa. Mana tunga tushdi misol uchun profilaktika inspektori tun tadbiriga tushdi boshqa qildi. Ular 11 vaqti bordi ular misol uchun ular 11 dan keyin ham ishlaydi, boshqa payt ham ishlaydi, kechasini ko'chada yoki misol uchun uni hududida ko'chada sodir etiladigan ba'zi holatda jinoyatlar soni oshgan. Mana shu xodim ertasi kuni keldi deydi, yo'q jimjit deydi misol uchun. Mana qanaqasiga rahbar undan so'ramaydi, to'xta deydi. Kecha kechasi deydi, ikkita jinoyat bo'ldi sana anaqa deydi. Qanaqasi san prosta ana qilib kelding deydi. Qanaqasi sani holatingni bo'lish mumkin emas deb bu rahbar xodimini nima deydi? Ish faoliyatini so'rash holatlarini bular endi ayrim xodimlar anaqa qilib bo'ltirib chiqarishga harakat qiladi. Anaqada ham shu narsa ko'rsatilgan, shu bo'lib turibdi. Chunki bir tomonlamada o'ytayotdiki, mana shunaqa holat bo'ldi. Misol uchun biz ham ko'p o'rganamiz. Albatta, har bir holat o'rganiladi, chunki bu narsa bittasi gapirdim, boshqasi ham gapiradi. Bu faqatgina tizimga sharmanda olib keladi, agar biz shunday yo'l qo'yib qo'ysak. Shuning uchun albatta bu narsalarga chek qo'yishimiz kerak. Endi ayrim xodimlarning qattiq qo'lligi, haqiqatan rahbarlar qattiq qo'l bo'lsa, boshqa qilsa, so'rasa xodimidan. Bizani faoliyatimiz normalanmagan, dinamirovniy. Misol uchun profilaktika inspektorining faoliyatini normallashtirib bo'lmaydi. U qaysi payt uyda jinoyat bo'lishi, qaysi payt er-xotin urushi, qaysi payt yoki ko'chada jinoyat bo'lishi yoki janjal bo'lishi holatini hech kim bilmaydi. Shuning uchun ichki ishlar organ xodimi, ayniqsa profilaktika inspektori eng og'ir ularning ishi. Ular doim xizmatda bo'lishi kerak. Kechayu kunduz shu maqsaddan ularga uy-joyi ham o'sha o'zini xizmat jarayonida qo'yilgan. Uyga kelib taqillatib kiradi. Xohlagan paytda kirishi mumkin. Endi ular o'z faoliyatini ular nazorat qilish kerak faoliyatini, to'g'rimi? Ular misol uchun hisobdorligi bor, ularni o'sha anaqasi bor. Hozir mana hududlarga bo'linmoqda, qizil hudud, yashil hudud, sari hudud. Rahbarlari jinoyatni so'rab olish kerak undan. Qanaqa faoliyat olib bordingiz? Nima ish qildingiz? U nazorat bor, uni murabbiylari bor. Uni rahbarini, uni ish yuklamasini so'rash bu. Qanaqa ish qilding sen o'zi kechasi bilan? Mana sen turding, kechasi nima ish qilding? Qanaqa qilding? Shunaqa holatlar bor. To'g'ri, so'raydi bu inson omili, bu rahbar so'rash kerak bu narsa. Lekin shuni ayrim xodimlar haqiqatan nopok xodim deymiz, shuni bo'lib turib ko'rsatib, boshqa qilishi, mana agarda kommentariyalarni ko'radigan bo'lsangiz yoki mana mashina narsalarini eski ilgari ishlab ketgan xodimlarchi aytadiki, "Ey, sizlar hozir deydi, qanaqa oson ishlayapsiz? Qarab, oson hosillik ishlash imkoniyatingiz bor, transportingiz bor, uyingiz bor, telefon bor, hamma narsa bor. Qanaqa sizlar deydi, ish yo'q, bu yerda nolvasiz ishlar" deb shunaqa anaqalar ham bo'ladi deydi kommentariya. Tushunmas, mana inson omili deganim shu holatdan kelib chiqadi. Shuning uchun biz aytamiz doim, agarda misol uchun shunaqa holat bo'ldi, biz tekshiraylik, mana tekshiraylik shu narsani. Boshqa mutlaqo boshqa narsa bo'lib chiqadi deydi. Haqiqatan xodimmi? Endi bitta narsa ham bor, xodimni hadib ham yomonlab bo'lmaydi. Chunki misol uchun shu joyga kelguncha xodim ko'p ish qilgan. Mana oxirgi holatda Quvadagi bo'ldimi? Jinoyat ish qo'zg'atilgan xodimga nisbatan. Namangan. Shu Namangandagi holatda
Xodim ham misol uchun u bir kun ishlamagan, ikki kun ishlamagan haqiqatdan ish jarayonida ilgari fuqaroga yordam bergan, boshqa qilgan, uni ham e'tirof etishimiz kerak. Lekin o'zini qaysidir qilgan harakatlarida boshqa harakatlar, mana unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Endi hozir biz u teskari bo'lib yo'q, bu faqat yomon ish bu ham to'g'ri. Uni ishini qilyapmiz. Shunday qilmayapmiz baribir. Yo'q, yo'q, yo'q. Sizlarga biz hech qanday pretenziyamiz yo'q. U narsa yozilgan, chunki ijtimoiy tarmoqlarda yozilgan narsalardan kelib chiqildi. Hamcha ssilkasini ham bolalar berishdi. Qaysidir anaqada yozganki, mana har holda bor ekan-ku deb uje sizlarga silatsa qilib boshqacha bo'lib ketyapti-da. Shu sababdan shu narsaga anaqa munosabat sifatida yozildi. Bo'rttirmanglar. Bunaqa narsa emas o'tdi. Degan holatda. Endi to'g'risini aytaman, xodimlarni ga nisbatan bo'layotgan harakatlarni ham ko'rganmiz-da. Mana men viloyatma-viloyat borib kelyapman. Haqiqatan xodimlarnidan foydalanib, nima deydi? Yoki xodimlarning harakatlaridan foydalanib, shu kontent yaratish, shu orqasida moddiy anaq qilish ham juda ko'p holatlar. Men hattoki Qashqadaryoda yetdim anaqalarga, avtoblogerlarga. Qashqadaryodachi men bu borib keldim-da, shunaqa tartibsiz yo'llardagi madaniyat tasavvur qilib bo'lmaydi qanaqa. Shuni 3-pog'izdan kesib o'tib ketasiz boshqa. Hikmat aytdim, tadbir kam odam yig'ildi-da, men yig'ilguncha gaplashib turamiz dedim-da. Mani shu avtoblogerlarga aytdim. Agarda sizlar dedim, shu xodimlar orqasidan quvlamasdan dedim. Mana shu to'g'risida agar yoritadigan bo'lsanglar dedim, men tartibsizliklar, u millioner bo'lib ketasizlar shu. Shunchalik tartibsizlik ko'rdi, lekin yo'q, bular faqat xodimni poylaydi-da, xodimni anaqa bor. Maqsud Muzaffarov aytadiki, men xodimdan deydi, bugun qanaqa kun savol bersam, bor axborot xizmatiga deb aytdi menga deydi. Maqsad nima siz so'raysiz undan qanaqa kunligi? Maqsad bu bayram bo'lgan, menimcha tasavvur bo'yicha qaysi bayram kuni bo'lgan, qaysi kun yoki boshqa kun bo'lgan, bu borgan kontent yaratish kerak-ku endi. Syomka qilganda, syomka qilib, bugun qanaqa kun, xodimunga yetish kerak deb, qanaqa kun bilmayman deish kerak, lekin bu yetish kerak-ku. Mana xodimlar qaysi kun bayram kuni bilmaydi deb kontent yaratish kerak. Misol uchun endi. Mana keyin biz aytdik, xodimlarga agar sizlar axborot so'raydigan bo'lsangiz, xodimlar sizlarni axborot xizmatiga jo'natadi. Bundan buyon endi tartib shunaqa bo'ladi deb tushuntirdik. Mana mana shunday holatlar bor-da, shu maqsadda o'sha balki anaqa yozilgandir, nima deydi, tegidagi holat. Undan ko'ra shu vajlar bo'yicha tekshiruv o'tkazilayotganini ma'lum qilamiz, natijasi bo'yicha tez orada oshkor etiladimi deyilgani yaxshiroq emas, hech qanday bir hissiyot boshqa yo'q bo'ladi. Hozir buni tamg'a bosildi. Mana shu holatlar borligi, masalan, murojaat qilgan har doim ham xodim nopok bo'lsa jazosini olar. Lekin har doim ham u nopok bo'lmasligi mumkin-ku, boshlig'i rasvodir. Boshlig'i deylik boshqadir, lekin tizimda ichki oshxonaning ichki uyning ichidagi muammolar tashqariga o'tsa, stukash deydi, boshqa deydi, pazor deydi, harbiylashtirilgan muassasalarda bu sal og'ir qabul qilinadi. Lekin bu adolatsizlik, davlat rahbari aytib turibdilar, adolat, adolat, adolat eng birinchi navbatda. Adolatsizlikka qandaydir bir kurashish xohlaydi-ku, kimdir to'yib ketgandir. Ana shunday paytda borib, masalan, unaqa holatlar bo'ldi, o'zini otib qo'ygan holatlar bo'ldi, osib qo'ygan holatlar bo'ldi shu xodimlar bilamiz. Undan ko'ra yechim bo'lgani yaxshi emasmi? To'g'ri, juda to'g'ri. Buni haqiqatan bu ko'chirma ma'noda yozilgan. Anaqa nima deydi, nopok degan, chunki nopokka huquqiy baho berilmaydi, berib bo'lmaydi. Ko'chirma ma'noda yozilgan, haqiqatan siz to'g'ri aytasiz. Qancha ko'p ma'lumot bersangiz, shuncha bizga yaxshi. Biz unga munosabat beramizmi? Biz uni misol uchun anaqa qilamizmi? Lekin har bir holat tekshirilib ketdi. Bu munosabatda nafaqat bizani xodimlarga, nafaqat haligi ijtimoiy tarmoqlarga yoki anaqalarga berilgan. Bu bizani xodimlarga ham anaqa sifatida berilgan, chaqiriq sifatida ham. Qattiq qo'lligi haqiqatan bor rahbarlarning. Endi misol uchun ishga ham xalaqit berish kerak emas-da, ayrim xodimlarning qilayotgan harakatlari. Tushunasizmi? Rahbarlarning ishiga xalaqit berish. Men o'zim ham ko'p gaplashaman. Qaysi viloyatga borsam, xodimlar bilan ham bir ishni o'tkazamiz. Va men ularga ham xuddi shunaqa o'zim telefonimni beraman. Haq xohlagan paytda telefon qilinglar. Bizda endi subordinatsiya bor, boshqa bor, men aytamanki, anaqa qilmanglar, men hammanglarni eshitaman. Telefon qilinglar, muammo bo'lsa, men o'zim bilan shaxsan gaplashinglar. Kelishib, gaplashib anaqa qilamiz. Endi xodimlarnichi, tushunasizmi? Bu tarbiyalash, butun tizim deb bu tarbiyalash, ularning saviyasini oshirish, ularga bo'lgan munosabat, bu hamma narsasichi inson omilisiz bo'lmaydi. Har bir anaqada qanaqadir ham inson omili bo'lishi mumkin-da, shu siz aytganingizdagi bir unga yoki bunga beradi. Qo'rqadi rahbariga yetishga biror muammosini yoki boshqalar. Unchalik psixolog tizimlari xizmatlar tashkil qilinmoqda. U bizda psixologga borish madaniyati shakllanmagan umuman. Hech kim psixologga o'zicha bormaydi hech qachon. Rahbariga bir narsa aytmaydi, misol uchun. Borib, misol uchun uydan alamini olish mumkin, xotindan alamini olib, boshqa. Bu hammasini biz uchitib qilamiz.
xodimlar ichidagi gapini olib ishlash o'rganmasak bundan keyin bo'lmaydi. Faqat shu qoqilib, gap eshitib sharmanda bo'lamiz. Shuning uchun siz aytayotgan juda to'g'ri. Biz har doim shuni qabul qilamiz. Lekin ayrim momentda bu umumiy qanaqadir ham anaqaga ham yetkazish kerak-da auditoriyaga. Chunki haqiqatan ko'pchilik o'qiydi, ko'pchilik o'zimizdan xodimlar ham o'qiydi. Bilish kerak, xodimlar qattiq qo'lligiga unaqa anaqa ko'rmanglar hadi. Mana bu holatda ham misol uchun xatdan o'rganiladi, huquqiy baho beriladi, kimligini. Misol uchun endi majburimiz kim bunaqa holat qilganini aniqlash kerak. Kim shunaqa gapirgan, rahbarining ustidan nima uchun shunaqa qilgan, albatta o'rganiladi. Bu siz iloji yo'q. Biz faqatgina ochiqlikni tarafdorimiz va hech qachon sizga anaqa qilmaymiz, pretenziya sifatida qilmaymiz agar sizga kamchilik ko'rsangiz. Faqatgina rahmat deymiz, chunki bundan boshqa iloji yo'q. Biz sizga qanaqa munosabatda bo'lishimizdan qat'i nazar, siz o'zingiz vazifangizni bajaryapsiz. Jamoatchilikka axborot tarqatyapsiz. Buni biz bilamiz, buni biz tushunamiz. Bu va bu siz ilgari yurish bo'lmasligini ham bilamiz. Shuning uchun bunaqa nasrayindi holat bundan buyon hech qachon bo'lmaydi. O'z shu paytgacha ham menimcha normal bo'lib kelyapti. Endi hozir siz anaqa uchun aytganingizga men anaqa qilmayman, lekin haqiqatan bundan buyon faqatgina ochiqlik. Nima ma'lumot bo'lsa, anaqasi birgalashib muammolarni yechishga harakat qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Hazir ishtirokchilari. Tashxis nashri muassisasi hamda rahbar G'ayrat Mag'ira kuzatilyaptiki, qanaqadir bir normativ hujjat bor yoki yo'q, oddiy ommaviy axborot vositalari bir kamera bilan yoki telefon apparati bilan yoki bir yozib olish apparati bilan ichki ishlar organlariga kiritilmaydi. Menimcha bu to'g'risida bir normativ aniq hujjat yo'q. Mana shunaqa deb o'ylayman, chunki bu bo'yicha izlanganman, topa olmaganman-da bu narsani. Ya'ni tergov jarayoni bo'lsa, tergov prosesi bo'lsa, bu to'g'ri. Buni to'g'ri qabul qilish mumkin. Lekin ommaviy axborot vositasini xodim bilan ichki ishlar xodimi o'rtasidagi muloqotda hech qanaqa bir noqonuniy nima deydi? Holat bo'yicha fikr yuritilmasa kerak deb o'ylayman-da men. Mana shunaqa deb o'ylayman, chunki men o'zim tajribamdan kelib chiqib, shu holatlarni bartaraf qilish uchun, misol uchun ichki ishlar organlari bilan ommaviy axborot vositalarini bevosita o'sha hamkorligini ta'minlash, ya'ni ikki tomonning ham o'zidan majburiyat bo'lishi uchun ichki ishlar vazirligi demoqchimanki, ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlik memorandumlari imzolashga tayyormi? Shunisini so'ramoqchiman, chunki bu holatni biz kuzatmadik-da. Xo'p, tushunarli, rahmat. Qarang, doim tayyor ishlar organlari, bu undan tashqari biz juda ko'p anaqalar televideniya bilan ommaviy axborot vositalari bilan memorandum imzolaganmiz. Agarda sizlar ham anaqalar bo'lsa, xohishingiz bo'lsa, murojaat qilsangiz, biz sizlarga shaklini beramiz, o'rganib chiqamiz, uni ko'rib chiqamiz. Endi ichki ishlar organlarini axborot ommaviy axborot vositalari bilan ishlashdagi tartibi shunday. Agarda sizga axborot kerak bo'lsa, ichki ishlar organlari faoliyati to'g'risida siz ichki ishlar organlarining axborot xizmatlariga murojaat qilishingiz kerak. Agarda xodim bilan gaplashadigan bo'lsangiz, axborot so'rasangiz, xodim sizga informatsiya berish majburiyati yo'q, hech qanday. Ichki ishlar organlariga ham telefon yoki kamera bilan agarda taklif qilinsangiz, alohida unda kiritilishga ruxsat bo'lishi mumkin. Lekin siz o'zingizcha u yerga kirishga ichki ishlar organlarining binolari bu alohida tartibli obyektlar hisoblanadi. Chunki u yerda qurol saqlanadi. U yerda fuqarolarga oid maxfiy ma'lumotlar saqlanadi va hokazo. Shuning uchun u alohida rejimli obyekt hisoblanadi va u alohida rejimli obyektga kirish tartibini shu rejimli obyektni rahbar belgilaydi. Demak, belgiladimi telefon yozuv moslamasini olib kirish mumkin emas deb. Bo'ldi, mumkin emas. Kirish joyiga ular yozib qo'yadi, shu rahbarning buyrug'i bilan bu yerga kirishga mumkin emas deb. Olib kirish mumkin emas. Buni to'g'ri tushunish kerak. Bu haqiqatan shunaqa holat. Nafaqat ommaviy axborot vositalari, hattoki xodimlarning o'ziga ham cheklanadi. Anaqa qilishga telefonlarni olib kirishga. Hozir birinchi so'zingizni boshida aytdingizki, o'sha nashr etiladigan har bitta shu ichki ishlar organlariga aloqador materiallar bo'lsa, bizdan oldin munosabat olsangizlar, keyin o'shani e'lon qilsangizlar degan narsani aytdingiz. Bu yerda O'zbekiston Respublikasi ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunning 7-moddasida senzuraga yo'l qo'yilmasligi to'g'risida ko'rsatib qo'yilgan. Hozir siz aytayotgan fikrlar bu shunaqa yo'l bilan amalga oshiradigan bo'lsak, hozir bu qonunning shu tegishli moddasi, ya'ni 7-moddasi senzuraga yo'l qo'yish to'g'risidagi
talablariga zid emasmi? To'g'ri aytasiz, senzuraga yo'l qo'yilmaydi. Lekin jamoatchilik nazorati subyektlarini to'g'ridan-to'g'ri vazifasi xolis axborot tarqatish. Xolis axborot qachon bo'ladi? Xolis axborot ikki tomonlama, ikkita tomondan munosabat olingandan keyin tarqatish xolis axborot bo'ladi. Bizning talabimiz faqat shu. Agarda sizda biror material bo'lsa, qo'lingizda, siz axborot xizmatiga chiqib, "Men bu bo'yicha menga ma'lumot ber." Mana misol uchun ma'lumotim soat 5 da chiqadi, mana ertalab bo'ladi holatda. Men misol uchun soat 3 da men ma'lumotimni qo'yaman. O'shangacha imkoning bo'lsa ber desiz, misol uchun axborot xizmatidan. Axborot xizmati sizga shu vaqtgacha kerakli barcha ma'lumotini taqdim qiladi. Keyin siz o'zingizda mana holat bo'lgan ekan, lekin rasmiy ravishda bular mana qadib berishdi bizga deb turib, bersangiz, bu anaqa bo'ladi. Endi biz ana agarda aybimiz bilan sizga bermasak ma'lumot. Misol uchun bermadik ma'lumot sizga. Telefon nomayapti, boshqa qilmayapti. Xuddi shu narsani yozib chiqarasiz. Ma'lumot so'radik, lekin ma'lumot olish imkoniyati bo'lmadi. Bu ham xolislik. Va agarda shunaqa chiqaradigan bo'lsak, bu bizni disiplinirimiz qiladi. Meni rahbarim aytadiki, "Sen dedi, kelin ishlaydim, sen nimaga olyapsan? Nimaga bermading o'z vaqtida?" dedi. Xuddi shu narsani men axborot xizmatlaridan ham so'rayman. Bizani so'raydigan, sizlardan iltimos qiladigan narsamiz shu. Biror bir ma'lumot chiqadigan bo'lsa, ikkinchi tomonnikini olib chiqarsanglar, bo'ldi. Shuni o'zi kifoya. Ayrim holatda aytishadiki, bu yolg'on emas-ku. Mana gaplashyapmiz-da blogerlar bilan, misol uchun. Aytadiki, chiqaradi, qirqib baradi deydi, urib, tepib mashinaga tiqib olib ketdi deydi. To'xtang, bu yerda zadirjaniya bo'ladi. Jo'stki zadirjaniya, bo'ysunmagan fuqaroni zadirjaniya qilyapti. A siz nimaga unaqa narsalar yozib tashladingiz o'tga? Misol uchun, mendan so'rasangiz, men sizga aytardim-ku, shu narsa. Qiziq qolmaydi-ku material deydi. Shunaqa joyi ham bor-da. Shuning uchun bizani iltimos qilayotganimiz ham shu, o'zi qonuniy talab bu. Shuni bajarilsa bo'ldi. Savolim shunday holatki, o'sha ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonun 35-31 moddasida o'sha davlat organlari yoki tashkilotlarga ommaviy axborot vositalari xodimlari yoki ommaviy axborot vositalari o'sha o'zlarining faoliyatlari to'g'risida ma'lumot olish uchun yozma, og'zaki yoki elektron shaklda murojaat qilishlari yoki intervyu olish uchun elektron shaklda murojaat qilishlari yoki yozma og'zaki. Bu murojaatlarga 7 kundan kechiktirmasdan javob berilishi, ya'ni javob qaytarilishi shart. Lekin bitta misolni aytib o'tmoqchiman. Xavfsiz poytaxt tadbirlari amalga oshirilyapti. Aynan shu tadbirlarda hamkorlik qilish maqsadida general mayor Toshpo'latovga nomlariga 8 noyabrda xatlab murojaat qildik. 8 noyabrdan beri biz mana 18 dekabr bo'lsa 7 kunlik muddat qo'yib turaylik. Jismoniy yuridik shaxslar faoliyatlari to'g'risida qonunni normalaridan ham chiqib ketdi bu. Normalar haligacha javob olganimiz yo'q. Men demoqchimanki, ichki ishlar boshqarmalari yoki bosh boshqarmalari qaysidir ommaviy axborot vositalarini hamkorlik qilishda o'zi mustaqil qaror qabul qila olmaydi. Yaxshi savol. Qarang, mana bizda sentyabr oyida press konferensiya bo'ldi-da, u yerda o'tiring. U yerda vazirimiz o'rinbosari Abdulla Bekmurodovga qatnashdilar, mana Bobur aka mushti qatnashdilar. U odam aytdi. Qanday tadbirlarimiz bo'lsa, kelinglar birgalashib ishlaymiz dedi. Nima deydi? Biz sizlarga kerak bo'lsa, jiletka ham qilib beramiz. O'sha xodimlar bilan birga yurasizlar bizlarga birga deb aytildi. O'shandan keyin undan oldin ham menimcha birgalashib ishlardinglar, viloyatlarga ham birga chiqib keldinglar, boshqa yer qildinglar. To'g'ris, bu yerda vazirlik rahbariyati faqatgina ochiqlik tarafdori, hattoki o'sha jamoatchilik vakillarini jalb qilib maxsus tadbirlarga qo'shib ishlatish masalasi bo'yicha. To'g'ris, faoliyatimizni yoritish bo'yicha maxsus tadbirlarda qanaqa bizani fuqarolar bilan bo'lgan munosabat, faoliyatini yoritish masalasida biz faqatgina shu narsa bo'yicha biz ham jamoatchilik bilan ishlamoqchimiz. Endi aynan sizni masalangizga keladigan bo'lsak, mana misol uchun xavfsiz tun yoki ko'pchilik oriyat tadbirlariga qo'shinglar deydi, boshqa holat deydi. Boshqa qo'shildi, haqiqatan tadbirlar o'tdi, birgalashib bo'ldi. Lekin biz nimani ko'rdik? Biz ko'rdikki, birinchidan xavfsizlik masalasida jamoatchilik vakillarini biz endi jalb qilganimizdan keyin xavfsizligini ta'minlab berishimiz shart. Xavfsizlik masalasida muammo bo'lish boshladi. Hattoki menga ham telefon qilib, "Ey, deydi, anu tosh bo'roq tashashdi meni, kameram sindirishib qoldi, to'xta" dedim. Sen oldin kamera mana qarang dedi. Tasvirga olish, axborot qilish madaniyati ham yo'q-da. Haligi janjal bo'lib turgan joyi kamerasidan tiqilyapti. Konechno urib sindiradi kamera. Uzoqdan turib, xavfsiz joydan turib tasvirga ol, boshqa qil. Mana birinchi masala xavfsizlik masalasi. Men hozir so'rayman, nima uchun sizlarga haligacha javob bermaganini men so'rayman, lekin birinchi navbatda xavfsizlikni ta'minlash imkoni bo'lmaganligidan bu narsani rad qilish mumkin. Ikkinchidan
axborot tarqatish madaniyati. Mana qancha bizga tanbih bo'ldi. Aynan bizga ichki ishlar organ tanbih bo'ldiki, uyatsiz narsalarni anaqadan chiqarib yuboribdi. Mumkin emas bo'lgan shaxsga doir bo'lgan ma'lumotlar, uyatsiz, haqiqatan ana holatlar ham chiqib ketyapti anaqa. Lekin biz uni jamoatchilik taklif qilganmiz. Mana birgalashib tadbirga qatnashgan deganmiz. Lekin buni oqibati aylanib kelib, biz o'zimizning imijimizga salbiy ta'sir qildi. Shuni oqibatida biz hozir shunaqa bu endi anaqa emas-ku, shundaga kelishdikki, mana shu tadbirlarni tasvirga olish, tadbirlarni o'tkazish madaniyatini sal rivojlantirib, sal o'zimizni shu narsani o'rganib, yoki shu narsaga jalb qilgan xodimlarning malakasini ko'rib, shu narsani bilmagunimizcha, aynan shu tadbirlar bo'lgan joyga jamoatchilikni kirgizmaymiz. Bizani o'zimizni ekspert kriminalistika anaqalarimiz bor, bo'linmalarimiz bor, axborot xizmati bor, shular jalb qilinadi, shular tasvirga oladi. Va biz bilamiz, shu tasvir faqat bizda bor. Bo'ldi, boshqa hech qayerda hech kim tasvirga olmagan telefon. Va ertaga shu tasvir chiqib ketishga yo'q, boshqa holatda o'zimiz javob beramiz. Shu holatdan sizga bular javob bermagan bo'lishi mumkin, lekin men uni yana surishtiraman. Albatta, bu 7 kun ichida qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar sizga javob berish kerak edi. Rad bo'lsa, radini javob berish kerak. Shuning uchun bu narsa bilan men shaxsan o'zim shug'ullanaman. Faqat sizdan iltimos, menga xatini jo'natib yuboring Telegram hozir nomerimga. Men opa hozir uzr bilan, opa boydan beri qo'llarni ko'tardilar. Bobur aka uzr. Hayrli sog'bizdan, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Juda ham xursandman mana shu tilib kelganimdan. Bu balam mavzusiga sizga oldin gapirilgan mavzuga tegishli bo'lgan masala. Men Toshkent tumanida yashayman. O'zim nafaqaxo'rman. Xo'jayinman, pensioner. Jon farzandimiz ichki ishlarda Toshkent tumanida profilaktika inspektori bo'lib ishlagan. 2021-yil 20-iyulga qadar, sentyabrga qadar. Juda ham territoriyada ishlagan. U territoriyaga uncha-muncha inspektor ishlashni xohlamagan, chunki juda ham aholisi ko'p, ham janjalkash oilalar ko'p. Endi ish jarayonida shunaqa bo'lib qolganki, bir janjalkash oilani mavzularini qatnashib, 4 farzandli oilani munosabati bilan borib qolgan o'zining territoriyasiga. Vaholanki o'sha paytda u otskada bo'lgan, lekin ayol juda ham iltimos qilgan, yalingan, keling o'zingiz siz meni ishimdan xabardorsiz, siz o'zingiz kelmasangiz, bu bolam aytganki, men otskadagi odamman. 02 ga telefon qiling deganda, men har bittasiga meni dardimni aytaveramanmi? Meni masalam shu darajada jiddiy, endi xuni uyatsiz voqealar ham bo'lgan bu ishga qadar. Meni o'g'lim ishni tashab, uyda bo'layotgan ishni tashab, to'y qilganmiz, qizim uzatganmiz, territoriyasiga yugurib borgan, chunki u aytganki, kelmasangiz, men o'zim hozir nima narsa qilaman, jonimdan qo'yib ketdim degan. Meni o'g'lim inson sifatida, ham o'zining territoriyasi bo'lgandan keyin bormaganimda bari bu yog'och meni boshimda sinardi deb. Borgan bolam o'sha qat. Endi hozirgi kunda bolamning ustidan o'sha ayolli er rash qilib, meni xotinim bilan ishga munosabatda edi. Mana anaqam bor, nima deydi? Siyonkam bor, ijtimoiy tarmoqqa tarqataman deb shantaj qilgan. Men farzandimga kelishgan ro'yxatdan kim chaqirilgan odamlar, shoshma-shosharlikman ham. Bo'yniga ilishgan, mana mana bitta inspeksiya xulosasini biz bir oy deganda ola olmadik. Vaholanki bir oy o'tmasdan oldin kelmoqchi edik. Sizlarni oldinglarga. Endi o'g'lim xodim sifatida siz oldin gapirdingiz. Mana men onasimanmi? Men ham psixologman. Ham mani yolg'iz farzandim, mani boquvchim. Shuning uchun keldim bu yerga. O'g'limni shaniga birinchidan dog' tushirildi. Haliki ayol bilan ishqiy munosabat bo'ldi deb. Ikkinchidan ishdan bo'shadi. Uchinchidan mana oila yarashib ketdi. 4 ta farzandi bor. Ular tuhmat qilgani isbotlandi bu er. Ular yarashib ketdi, apa-chapa bo'lib ketdi men farzandim. Ishsiz qoldimi? Biz boquvchisiz qoldik ikki. Undan ortig'i shaniga dog' tushiruvchi gaplar tarqaldi. Shunga iltimos siladan. Faqat vazirlik yordam bera olar ekan bizga. Farzandim familiyasi Ishaqov g'ayra. Shunga iltimos ariza yozgan, vazirlikka ariza yozgan. Men o'zim mana shu inspeksiya xulosasini olganga qadar men ham arizalar yozganman, murojaatga yozganman. Men u yoqqa bor, bu yoqqa bor deyishdim. Hozirgi kunga qadar isbotlovchi nima deydi?
o'sha men tarqatvoraman degan video hech qatta yo'q. Sudda ham isbotlandi u tuhmat qilgani. Er xotin yarashib ketdi ikkalasi. Endi men farzandimni oqlashim uchun maydon o'sha videoni topishim kerak. Lekin u videoni menga hech kim bermayapti, chunki u yo'q. Yo'q degi yo'q video. Mana inspeksiya xulosasida ham bir nechta kamchiliklar bor. Shoshma-shosharlik bilan qilingan. O'sha internetga chiqib ketmasin. Shu qanaqadir xodim butun nima deydi, ichki ishlarni anaqasiga dog' tushirmasin degan ma'noda. Buni shoshma-shosharlik bilan ishdan bo'shatib yuborgan. Iltimos, azgina yordam bermasangiz sizga. Yaxshiyamki farzandim hali uylanmagan. Agar farzandim uylangan bo'lganida yana bitta fojia yuz berardi, men ham oilasi uzilib ketar. Buni hech kim o'tirib tekshirmagan. Bo'shatib yuborishgan. Opa, bunda qilamiz. Men bizni ininga vodiyga chiqib ketyapmiz-da. Bugun kechki payt men borib rahbariyatga siz haqingizda axborot beraman. Keyin sizni qaysidir rahbar bilan birga suhbatiga taklif qilamiz. Misol uchun shu yo'nalish bo'lsa, agarda profilaktika yo'nalishi bo'yicha yoki ko'ramiz, men maslahatlashib ko'raman-da, sizni taklif qilamiz-da. To'liq o'tirib hammasini bafurja gaplashib olasiz. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Xo'p, rahmat. Faqat siz o'zingizdan menga chiqib turing, sizdan chiqmasin. Xo'p. Salom. Bog'ir Ganiyev, tafsirimizdan keldim. Birinchi savolim 271 savolim qaror qiziqtiryapti meni. Ya'ni 1 sentyabrdan davriyatni notarial tartibda tasdiqlangan tayinlovga hisoblanib, hamda texnik ko'rik so'rash tartibi bekor qilindi. 4-band 2 abzosga moddi. Lekin afsuski ba'zi ishlamasligi sababli ayrim vaziyatlarda mana shu hujjatlarni taqdim qilishini so'rayapti. Ayrim yo'l patrul xizmati xodimlari taqdim qilmasa, masalan 1 sentyabrdan keyin bu narsa bekor bo'ldi degandan keyin uyida saqlayapti ko'pchilik xodimlar. To'g'risi, men ham uyimda saqlayapman. Chora ko'rilyapti haydovchilarga, afsuski. Ba'zi ishlamasa haydovchilarda nima ayb? Bu birinchi savol. To'g'ri, bitta-bitta qilaylik, hozir ana qilamiz. Keling, bundoq qiling, sizga mutaxassislar bor bizda, hozir shu yerda mutaxassislar javob bersa. Umuman shu to'g'ri aytdingiz. Ya'ni ta'rif qilmaslik bo'yicha 1-sentyabrdan boshlab, lekin bu narsada masalan siz aytayotgan narsa to'g'ri, xodim mana masalan fuqaro keldi, haydovchi yo'l patrul xizmati inspektori gaplashyapti fuqaro bilan va kerakli mana bekor bo'lgan narsalarni fuqaro ta'rif qilishga majbur emas. Faqatgina ya'ni ba'zi ishlamoqda deb u bizani anaqamiz, muammoyimiz. Fuqaroning muammosi emas. Ya'ni texnik ko'rik, daverniz va tayyorlagan hujjatini xodim talab qilishi mumkin emas. Lekin siz aniq bir fakt bersangiz, shu narsa bo'yicha nima shunaqa joyda so'raldi yoki ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi, bu bo'yicha biz xizmat tekshiruv o'tkazib, kerakli choralarni ko'ramiz. Keyinda ustam aka sizga barincha bu savollar, biz haydovchilarga 309-chi modda ma'muriy javobgarlik kodeksining hamda 68 sonli buyruqda yozilgan ma'muriy ish tugatiladi qaror chiqqandan keyin va olib qo'yilgan ashyolar qaytarib berilishi kerak deyilgan. Bu degani masalan tonirovkaga tushdi 126 bilan, uni bartaraf qilsa 60 kun vaqti bor uni to'lashga. Jarima maydonidan olib chiqsa bo'ladi. Juda ham ko'p vaziyatlarda yaqinda ham men shu narsani guvohi bo'ldim. Jarimani birinchi to'laysan, keyin olib chiqib ketasan degan noqonuniy talablarni qo'yishdi. Shu vaziyatlarda nima qilsin haydovchi? Haydovchi o'zini qonuniy huquqlarini yoki o'zi bilgan huquqi bo'lganligi uchun talab qilishi mumkin shu joy o'zida. Yoki o'sha qaror chiqarilgan kundan keyin transport vositasini olib chiqib ketishi mumkin haydovchi. O'ziga tegishli mulkini, masalan, transport vositasini. Qaror chiqdim, uni to'lash uchun surogi bor. Lekin yana bitta narsa bor. Ma'muriy huquqbuzarliklarni ko'rib chiqish uchun 15 kun muddat beriladi, ya'ni shu materialni ko'rib chiqish. Ma'muriy huquqbuzarlik materialini ko'rib chiqish inspektor tomonidan. Agar uni vakolati bo'lsa, shuni ko'rib chiqishga. Sud organlari bo'lsa, unda material sudga chiqadi, sud organining qarori chiqqandan keyin transport vositasini olib chiqib ketish mumkin. Agar yana bitta narsani aytib o'taman, haydovchi o'zini, ya'ni tuzilgan ma'muriy huquqbuzarlikdan norozi bo'lsa, bu albatta sud organi tomonidan ko'rib chiqiladi. Va sud organining qarori qachonki chiqqandan keyin, o'shandan keyingina mashinasini olib chiqib ketish mumkin. Agar haydovchi, ya'ni ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilgandan keyin shu narsa bayonnoma rasmiylashtirilgandan keyin
bu material, ma'mur huzur material ko'rib chiqib inspektorga borgandan keyin ikkala, ya'ni haydovchining e'tirozi bo'lmasa, shunday holat bo'yicha qarordan e'tiroz bo'lmasa, qaror chiqarilgan kundan boshlab transport vositasini olib chiqib ketish mumkin. Qarang, sizga qaror chiqdi. Qaror chiqqandan keyin haydovchida muhlat bor sudga berishga. Mashinani olib chiqqandan keyin qarori o'zini olib bersa bo'ladi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Shu qaror chiqqandan keyin to'lamasdan mashinani olib chiqib ketish mumkin. To'lashga uni muddati bor. Rahmat qotibsiz. Hozir Shukrohovga Maqsud Muzaffar haqida aytib o'tdingiz. Ma'lumot berishga majbur emas, ichki ishlar organi xodimi dedingiz. Lekin ichki ishlar organ to'g'risidagi qonun 8-moddada buni nabarotda yozilgan. Ya'ni fuqaroga o'zini tanishtirgandan keyin o'sha masala bo'yicha bilsa, o'sha masala bo'yicha ma'lumot berishga. Albatta, albatta. Yo, men majbur emas degan qaysi ma'noda aytdim? Maqsadingizga bog'liq-da. Agar siz axborot olmoqchi bo'lsangiz, u sizga aytadi, axborot xizmatiga murojaat qiling deydi, bo'ldi. U misol uchun qanaqa holat bo'lgan, kommentariy berish, munosabat berish shu majbur emas deb aytdim sizga. Maqsud Muzaffar bilan gaplashganimizda u o'zi yozib oldi hamdar. Savol berdingizmi? Xodim sizga albatta kerak bo'lsa o'zini tanishtiradi, boshqaladi va albatta savolingizga javob berish kerak. Va shu savolingizga kim vakolatli ekanligini ham tushuntirib berish kerak. Bo'ldi. Shu joyi bor. Haqiqatan 8-moddada shu narsa ko'rsatilgan. Shuning uchun majbur emas degan ma'noda u sizga siz misol uchun sani huquqing shu, sani vazifang deb talab qila olmaysiz-da. Bu 34-moddasida bor shu narsa. Chunki o'zini ishi bo'yicha yoki misol uchun voqea sodir bo'lgan narsasi bo'yicha har bir davlat organi alohida mas'ul xodim yoki xizmat ajratadi. Bu axborot xizmatlari. Shuning uchun biz shunaqa qildikki, axborot xizmatlariga murojaat qilsanglar, barcha axborotni berishga biz majburmiz. Chunki bizga qilasiz. Agar biz bermasak axborot xizmat, siz yozsangiz, mana men murojaat qildim, lekin bermadi deb yozsangiz, o'sha xodimga biz ta'sir choralarini ko'ramiz. Rahmat. Sizga ham rahmat. Marhamat. Mahalla oila qo'llab-quvvatlash boshqarmasi jamoatchilik asosida xabar qilaman. Xabaringiz bor, bu savolim tizim bilan bevosita bog'liq. 2020-yil 18-fevraldan boshlab Obod va xavfsiz mahalla tamoyiliga asoslangan Mahalla va oila qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil topdi. Bevosita ichki ishlar tizimi bilan bog'landi biz vazirligimiz va viloyat rahbarlari, tumandagi ayrim rahbarlar ichki ishlar boshqarmalaridan, ichki ishlar bo'limlaridan qo'yildi va strukturaga asosan bo'lim boshlig'ining ikkinchi o'rinbosari sifatida ichki ishlar o'sha profilaktika inspektorlaridan katta inspektori qo'yildi va hududlardagi o'sha mahallalardagi huquq tartibot masalalari bo'yicha rais o'rinbosarlari joriy qilindi. Rais o'rinbosari, lekin moliyalashtirish, ya'ni oyligini olishi o'sha ichki ishlar bo'limi o'zida qoldi-da. Savolim shundan iboratki, masalan, umumiy gapmas, anaqa emas, 22 tuman shaharda 1014 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, mahalla raislaridan o'sha hududlarda yurganiz juda ham ko'p e'tirozlar, takliflar tushgan. Profilaktika inspektorlarining ayrimlari mahalla raisiga bo'ysunmaydi. Demoqchimanki, hamkorlikda ish olib bormaydi. Mahalla raislari tomonidan taqdimnomalar ham yozilgan, bu bo'yicha chora ko'rish bo'yicha bo'limlarga ham xat bilan chiqilgan. Yetarlicha ta'sir choralari ko'rilmagan. Misollari bilan siz o'zingiz Telegramingizga ham tashib berishingiz mumkin. Bu holat bo'yicha Ichki ishlar vazirligi ham yoki Toshkent viloyat boshqarmasi ham xabar bo'lganmi va holat yuzasidan qanaqa munosabat bildira olasiz? Fikringiz qanaqa bu masalaga? Javob uchun rahmat. Rahmat. Ularga aniq vazifa qo'yilgan, ular vazifasini bajarishi shart. Agarda ular o'tiring. Agarda ular o'zining vazifasini bajarmayotgan bo'lsa yoki vakolatini suiiste'mol qilayotgan bo'lsa, agarda arz kiritgan bo'lsangiz, sizlar o'sha taklif, taqdimnoma kiritgan bo'lsangiz, Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi. Ular albatta ko'rib chiqadi, sizlar kiritganmisizlar uni? Yo, boshqarmanomni kiritmagan. Lekin kiritish kerak-da. Ularga huquqiy tushuncha berganmiz. Mahalla raisi taqdimnoma kiritish huquqiga egami, tushuntirganmiz. Lekin agarda kiritishsa, bular albatta ko'rib chiqishadi. Chunki men hozir sizdan eshitibman bu holatni. Menga ham tashab bering, men ham kerak bo'lsa o'sha profilaktika huquqbuzarlik profilaktikasi rahbariyatiga jo'nataman bu narsani deb ko'rib chiqishadi. Albatta bu narsa. Chunki hop bu narsadan xabarimiz yo'q ekan. Shaxsan meni xabarim yo'q, balki viloyat xabari bordir. Bobur akaga savol bersam maylimi, boshqada savol bo'lmasa. Bobur aka, Toshkent viloyati uchun o'tkazilyapti matbuot anjumani. Shuning uchun endi bevosita viloyatga oid savol beray. Deylik, mana shu 2021 yilda olaylik. 20 yil karantinda bo'ldi ko'pchilik. 21 yil davomida nechta ichki ishlar xodimi shu lavozimiga
mas'uliyatsizligi yoki qandaydir noto'g'ri harakatlari, qonunga zid harakatlari yoki hokazo holatlar uchun ishdan olindi yoki qanchasi jinoiy javobgarlikka tortildi, qanchasi sudlandi? Shu ma'lumotlar bormi sizda? Hozir bilasizmi, mana shu tadbirimiz bilan birga hozir yana bir bizda ommaviy tadbir bor-da hududda. Shu sohaviy xizmatlar bo'yicha ayrim xodimlarimiz o'sha tadbirga jalb qilinganimizda, shuning uchun biz hozir o'zi hamma sohaviy xizmatlardan bor bu ishtirok etayotgan, aynan o'sha sizni berayotgan savolingiz yo'nalishi bo'yicha hozir bizda mas'ul ishtirok etmayapti bu yerda, shuning uchun hozir bunaqa ma'lumot yo'q. Aldim ayta olamiz. Baribir shu ichki ishlar xodimlari ham shu o'zimizni qora ko'zlar, xalqimizning farzandlari, ularni ham o'ylashga majburmiz. Deylik, o'tgan yillari suitsid holatlari kuzatildi. Ayrim tizimda xodimlar o'z joniga qasd qilish bilan bog'liq. Toshkent viloyatida oxirgi bir yilda shunday holat kuzatildimi, yo'qmi? Oxirgi bir yilda bu hozir bitta holat bo'lgan, o'sha patrul post xizmati xodimida u adashmasam. Nimada ham ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqarildi, u holat bo'ldi, ko'rsatildi. O'sha holat bitta, boshqa yo'q. Siz bunday qiling-da, bu narsalarni bularga Telegramga bering. Sizga men bu tadbirni o'tkandan keyin xodimlardan olib sizga to'liq ma'lumot beraman. Bo'ladimi? O'sha o'z joniga qasd qilish holati, o'sha bitta ijtimoiy tarmoqlarda ham chiqdi hozirgi. Yo, bundan oldingilar, misol uchun menda bor, bu yilda kelgan ma'lumot. Rahmat. Kimda yana savollar bor? Undachi, mana telefonim berdim sizlarga. Hurmatli jurnalistlar, blogerlar. Agarda bundan keyin ham hozir bo'lmagan savollar keyinchalik tug'ilsa, boshqa bo'lsa, qanaqadir muammoli holatlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, mana Telegram bor shunda, yozsanglar. Har qanday masala bo'yicha gaplashib olamiz. Hammaga rahmat. E'tiboringiz uchun, kelganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun rahmat.